Hammasi mana shunday boshlangan edi. Har bir ulkan zafar ortida bir paytlar qilingan jasoratli qadam va qat'iy ishonch yotadi. Premier kompaniyasining yo'li bu shunchaki biznes rivoji emas, balki katta orzuning haqiqatga aylanish tarixidir. Kichik jamoa va cheksiz ishtiyoq bilan boshlangan faoliyatimiz atrofida bugun minglab professional mutaxassislar birlashgan. Har bir mahsulotimiz sifatga bo'lgan sodiqligimiz timsolidir. Biz bugungi marralarimizni yangi cho'qqilar uchun poydevor deb hisoblaymiz. Maqsadimiz esa aniq va o'zgarmas. Kecha kichik bir zavoddan boshlangan intilishlarimiz bugun zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan ulkan ishlab chiqarish quvvatlariga aylandi. Biz bugungi yutuqlarimiz bilan to'xtab qolmaymiz. Bizning maqsadimiz Premier brendi ostida har bir xonadonga quvonch va qulaylik olib kirishdir. Premier. Bugun natija, ertaga imperiya.